Voy, Qo'qon kirdi. Siz kirmagansiz, aka. Qo'qoni. Yo'q, Qo'qon, ikkita qo'ydi Qo'qon. Yaxshi. Tartibni ochmagan bo'lsa, ikkinchi kirgan bo'ladi, aka. Yo'q, Qo'qon birinchi kirgan, birinchi kirib, o'zi birinchiga tushgan bizanda. Повтор 24 aka, bo'ldi, bo'ldi, o'tamiz. Ko'rdingizmi, ko'rdim. Birinchi bilan ikkinchi. To'rt yaxshi, bular sotdi mahkam ushlayapti bular, akalar. Kimga болельщик qilyapsiz? Kim yutadi o'ylaysizlar? Bugun mahkam o'ynayapti bular. Chaqiradi. Oy oy oy, Qo'qon yomon o'ynayaptilar lekin. Bo'ldi, bo'ldi. Ha, shunday, boshqa tomonga o'tib ketdi. Qani. O, bitta qara, o'zi jonni yarmini ketkazib tashladi. Qoyili. Jigarlar, bunday o'yin hali bo'lmadi. Viperda hali hech kim yutmadi. Qo'qon rekord yangiladi.